Aholisi 20 million 333 ming, yalpi ichki mahsuloti esa 300 milliard dollarni tashkil etadigan Markaziy Osiyoning eng badavlat mamlakati Qozog'iston endi jon boshiga yalpi ichki mahsulot darajasi bo'yicha Rossiyani ham, Xitoyni ham ortda qoldirdi. Xalqaro valyuta jamg'armasi e'lon qilgan statistik ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilda ushbu ko'rsatkich Qozog'istonda 14770 dollarni tashkil etmoqda. Rossiyada bo'lsa bu miqdor 14260, Xitoyda esa 13690 dollar. Bunday iqtisodiy yuksalish bilan Qozog'iston endilikda mustaqil davlatlar hamdo'stligi orasida yalpi ichki mahsulotning jon boshiga taqsimoti borasida peshqadamga aylandi. Ushbu ko'rsatkich hozirgi narxlar va inflyatsiyani inobatga oladi. Shu sababli mamlakatning iqtisodiy farovonlik darajasini ancha aniq aks ettiradi. Mutaxassislar esa bu yutuqni bir nechta asosiy omillar bilan izohlamoqda. Jumladan Qozog'iston katta neft, gaz va uran zaxiralariga ega bo'lib, energiya resurslari va foydali qazilmalar eksporti iqtisodiyotning asosiy harakatlantiruvchi kuchi bo'lib qolmoqda. So'nggi yillarda esa mamlakat xom ashyoni qayta ishlash va yuqori qo'shilgan qiymatga ega mahsulotlar ishlab chiqarishni faol rivojlantirayotgani ham ta'kidlangan. Ammo afsuski O'zbekiston bunday masalada hali maqtagulik natijaga erisha olmaydi. Chunki qo'shnisi Qozog'istonda mazkur ko'rsatkich 15 ming dollarga yaqinlashgan bir paytda O'zbekistonda bu miqdor bor yo'g'i 3,5 ming dollarga teng. Bu esa O'zbekistondagi yalpi ichki mahsulotning aholi jon boshiga taqsimoti Qozog'istondan 4 baravar past degani. To'g'ri, yuqorida qayd etilganidek, Qozog'istondagi bunday yuqori ko'rsatkich asosan tabiiy boyliklarga bog'liq. Bundan tashqari, yalpi ichki mahsulotning jon boshiga taqsimotini belgilashda mamlakatdagi aholi soni eng muhim ahamiyatga ega. Masalan, Qozog'istonda 20 milliondan biroz ko'proq, O'zbekistonda esa 37 milliondan ortiq aholi bor. Ammo baribir Qozog'istonning iqtisodiy ahvoli janubdagi qo'shnisinikidan ancha yaxshi. Jumladan uning yalpi ichki mahsuloti 300 milliard dollardan oshgan bo'lsa, O'zbekistonda bu ko'rsatkich bor yo'g'i 130 milliard dollarni tashkil qiladi. Oradagi farq esa 2 baravardan ham ko'proq. Boz ustiga o'sha Jahon bankining boshqa hisobotida O'zbekiston yuqori daromadli davlatga aylanishi uchun, ya'ni aholi jon boshiga milliy daromad 14 ming dollardan oshishi uchun kamida yana 100 yil kerakligi prognoz qilinmoqda. Qozog'istonga esa bunday maqomga erishish uchun bor yo'g'i 30 yil ketishi taxmin qilingan. Bu yerda ham oradagi farq 3 baravardan ko'p. Aytgancha, Qozog'iston yalpi ichki mahsulotning aholi jon boshiga taqsimoti bo'yicha yuqorida ta'kidlanganidek allaqachon 14 ming dollarlik dovondan o'tgan. Bu yerda esa gap aholi jon boshiga milliy daromad haqida ketmoqda. Bular bir-biridan biroz farq qiluvchi tushunchalar ekanini ham alohida ta'kidlab o'tish lozim. Jumladan yalpi ichki mahsulot mamlakat hududida bir yilda ishlab chiqarilgan barcha tovar va xizmatlarni o'z ichiga oladi. Ammo yalpi milliy daromad davlat fuqarolari va kompaniyalari tomonidan ishlab topilgan sof foyda bo'lib, uning tarkibiga mamlakatda faoliyat yuritayotgan xorijiy kompaniyalarning daromadlari kiritilmaydi.